Assalomu alaykum. Kundalik hayotimizda meros talashib, bir-bir bilan yuz ko'rmas bo'lgan aka-ukalar, opa-ukalar haqida juda ko'p eshitganmiz. Xo'sh, bu masalani adolatli hal etish mumkinmi? Demak, adolat ovozi ko'rsatuvini navbatdagi sonida aynan meros masalalari haqida fikr yuritamiz. Demak, teletomoshabinlarimiz ham mavzuga befarq bo'lmaydilar degan umiddaman. Ekranlarda namoyish etilayotgan 71 bilan 214 16 98 telefon raqamiga yoki ijtimoiy tarmoqdagi 99 bilan 788 1402 Telegram manzilimizga mavzuga oid savol yoki murojaatlar bo'lsa bemalol yo'llashingiz mumkin. Bugun ko'rsatuvimizga Toshkent shahar Uchtepa tumani sud raislari, prokuror, ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasi boshlig'i hamda Uchtepa tumani mahalla va oilani qo'llab-quvvatlash mas'ullarini taklif etganmiz. Avvalambor xush kelibsizlar. Ko'rsatuvimiz avvalida Nodirbek aka keling, Uchtepa tumanida huquq buzarlik va jinoyatchilikni oldini olish borasida mana masalan so'nggi yillarda amalga oshirilayotgan ishlar haqida bir to'xtalib o'tsangiz. Assalomu alaykum hurmatli teletomoshabinlar. Ta'kidlab o'tdik, yuqorida haqiqatan oxirgi mana davrda olib qaraydigan bo'lsak, O'zbekiston Respublikasi prezidentining tashabbuslari bilan barcha sohada bo'lgan kabi sud hukm tizimi sohasida bir qancha chora-tadbirlar amalga oshirildi. Ayniqsa birinchi navbatda jamiyatda huquqiy ong, huquqiy madaniyatni shakllantirish, rivojlantirish maqsadida bir qancha qonun, qonunosti hujjatlar qabul qilindi. Xuddi shu borada O'zbekiston Respublikasi bosh prokurorining topshiriqlari bilan Toshkent shahar prokuraturasi tomonidan aynan Toshkent shahrida jinoyatchilikni erta oldini olish, o'sha sodir etilishi mumkin bo'lgan jinoyatlarni oldini olish maqsadida Toshkent shahar prokurorining 2021 yil 20 iyuldagi farmoyishi qabul qilib, o'sha bo'yicha chora-tadbirlar rejasi amalga oshirib kelinmoqda. Aynan chora-tadbirlar rejasidan kelib chiqib, Uchtepa tumanida ham bir qancha chora-tadbirlar amalga oshirilmoqda. Xususan jinoyatchilikni oldini olish bo'yicha bevosita huquqni muhofaza qiluvchi organlar hamda fuqarolarni o'zini o'zi boshqarish organlari bilan hamkorlikda, ta'lim muassasalari bilan hamkorlikda barcha chora-tadbirlar amalga oshirib kelinmoqda. Jumladan o'sha chora-tadbirlar rejasidan kelib chiqib, tuman miqyosida yo'l xaritasi ishlab chiqilgan bo'lib, yo'l xaritasining har bitta bandi bo'yicha barcha sohada bo'lgani kabi jinoyatchilikni oldini olish bo'yicha ham aniq chora-tadbirlar belgilangan. Va ushbu chora-tadbirlarning asosiy maqsadi o'sha jamiyatda ijtimoiy adolat, qonun ustuvorligini ta'minlash bo'lib hisoblanadi. Bundan tashqari bevosita o'sha chora-tadbirlar rejasidan kelib chiqib, birinchi navbatda o'sha jinoyatlarni oldini olish, profilaktik chora-tadbirlarni belgilash hamda huquqni muhofaza qiluvchi organlar, fuqarolarni o'zini o'zi boshqarish organlari bilan birgalikda aniq chora-tadbirlar rejasi ishlab chiqilgan bo'lib, hozirgi kunda ushbu chora-tadbirlar rejasi amalda tatbiq kelmoqda. Ikkinchidan, bevosita jinoyat sodir etishga moyil bo'lgan shaxslar bilan tizimli ravishda tuman prokurori rahbarligida hamda Uchtepa tuman ichki ishlar organlari faoliyatlarini muvofiqlashtirish bo'limi bilan boshqarmasidan birgalikda aniq chora-tadbirlar ishlab chiqilgan bo'lib, ushbu bo'yicha ishlar tizimli ravishda amalga oshirilmoqda. Va qolaversa, uchinchidan, jinoyat sodir etgan shaxslarni bevosita jamiyatga ijtimoiy moslashuvini nazorat qilish maqsadida tuman probatsiya xizmati bilan hamkorlikda aniq chora-tadbirlar rejasi ishlab chiqilgan bo'lib, o'sha jinoyat sodir etgan shaxslarni jamiyatga qonunchilikka ruhida himoya qilish maqsadida, qonunchilik ruhida tarbiyalash maqsadida aniq chora-tadbirlar ishlab chiqilgan bo'lib, ular bilan tizimli ishlar ham amalga oshirilib kelmoqda. Bundan tashqari, o'sha chora-tadbirlar rejasidan kelib chiqib, voyaga yetmaganlar o'rtasidan biz barchamizga ma'lum, oxirgi paytlarda bir qancha jinoyatchilik turlari amalga ko'payayotganligi inobatga olinib, voyaga yetmaganlar orasidan ham jinoyatchilikni oldini olish maqsadida tuman prokuraturasi, ichki ishlar organlari hamda ta'lim muassasalari, shuningdek fuqarolarni o'zini o'zi boshqarish organlari bilan hamkorlikda aniq chora-tadbirlar rejasi ishlab chiqilgan bo'lib, shu bo'yicha keling, shu chora-tadbirlar rejasi ishlab chiqqanligi haqida xabardor bo'ldik. Necha foizga kamaydi jinoyatchilik? Xo'p, mana hozir statistik tahlilga olib qaraydigan bo'lsak, Uchtepa tumanida o'tgan davrning 8 oy mobaynida o'sha bevosita jinoyatchilikni oldini olish natijasida 30-40% kamayishga erishildi shu narsa. Aynan jinoyatlar kesim bo'yicha. Bu yerda aniq o'zining kesimlari bor. O'sha kesimlar doirasida aniq chora-tadbirlar ishlab chiqilib, o'sha ma'lum bir anaqaga kamaytirishga erishildi. Xudo xolasa, bundan keyin o'sha tizimli ravishda amalga oshirilishi rahmat. Bahodir aka, bilamizki, meros bilan bog'liq ba'zi nizolar urush janjalga aylanib ketadi, to'g'rimi? Aytingchi, tumanda aynan meros bilan bog'liq huquqbuzarlik holatlari ham bormi? Meros ruxsat bersanglar, haqiqatan ham meros bilan bog'liq holatlar bor. Buni misol uchun yashira olmaymiz, sabab har xil oila bor. Oilalarda o'g'il farzand, qiz farzand ko'pi boshqa joy olib chiqsa ham, lekin meros talashadigan fuqarolarimiz bor. Undan tashqari, mana biz o'zimiz shu oila turmush doirasidagi
hodisalar, huquqbuzarliklar yoki sodir etiladigan jinoyatlarni tahlil qilganimizda ko'p aksariyati shu meros talashish, uy joy talashish, mol-mulkni orqasidan kelib chiqqan holatlar bor. Lekin buni ham hozir bizni oldini olish bo'yicha biz chora-tadbir belgilaganmiz. Masalan, o'sha Uchtepa tumanlari fuqarolik sudi bo'yicha biz nizo bilan murojaat qilgan oldindan nizo bilan murojaat qilgan yoki uy joy talash yoki meros yoki aliment to'lovlari shu fuqarolik tartibi bo'lgan holatlarni biz ro'yxatlarini shakllantirib, biz hozir hamkorlikni yo'lga qo'yib, oldindan o'sha huquqbuzarlik yoki jinoyatni oldini barvaqt oldini olish bo'yicha oldindan ularni mahallada muhokama qilamiz. Muhokama davrida qanaqa o'sha meros talashmaslik uchun tushuncha beramiz. Huquqiy ongi oshirish bo'yicha joylarda fuqarolik sudidan yoki jinoiy ishlar bo'yicha sudidan borib, joylarda mahallada o'shalarga bilim o'sha huquqini bo'yicha tushuntirib boriladi. Bahodir aka, mana masalan shu bo'layotgan nizolar, bo'layotgan janjallar o'sha mahallalar deydi. O'shalarning bugungi kunda necha foizini tashkil etadi aynan shu meros bo'yicha? Sodir etilayotgan shu oila turmush doirasi yoki o'sha mahallalarda sodir etilayotgan hodisalar yoki huquqbuzarlik jinoyatchiliklarni 30-40 foizini tashkil qiladi buni. Demak, ancha salmoqli foizini tashkil etar ekan. Jamila opa, bilamizki, mana masalan, har bir muammoni birinchi navbatda oila doirasida hal qilsa bo'ladi, to'g'rimi? Agar oila doirasida bu muammo hal etilmasa, mahallada masalan, ko'pni ko'rgan onaxonlar, otaxonlar, keksa bir odamlarni bir maslahatlari bilan hal qilsa bo'ladi. Lekin so'nggi paytlarda guvoh bo'lyapmiz, mana bir ijtimoiy tarmoqlarga ham chiqib ketyapti. Aka singillar, opa ukalar bir bilan janjallashib, tan jarohat yetkazish holatlari bo'ladi. Sud organlarigacha bo'ladi, to'g'rimi? To'g'ri. Shuni mahallada hal etishi nega imkoniyati bo'lmayapti, nima deb o'ylaysiz? Yo'q, mahallada ham hal etilyapti, chunki bugungi kunda fuqarolarimiz birinchi bo'lib mahallaga murojaat qilyapti. Bu bo'yicha oilaviy nizolar bo'yicha birinchi bo'lib mahalla fuqarolar yig'iniga murojaat qilishadi. Murojaatdan keyin kelib chiqib, biz hamkorlikda mana ichki ishlar organlari bilan hamkorlikda bularda xotin-qizlar yo'nalishi bo'yicha inspektorlar berilgan, o'zimizni mahalla fuqarolar yig'inida oilaviy qadriyatlarni mustahkamlash bo'yicha komissiyamiz bor. O'sha komissiyada ko'rib chiqiladi birinchi navbatda. Keyin u yog'i ko'rib chiqilish natijasiga qarab hal qilinadi. Jamila opa, mana masalan, meros tushunchasi juda kengda. Mana masalan, meros tushunchasi bo'ladiki, kelin mana masalan bir oilada ajrashib ketganda uni uyiga kirgizib qo'yish, undan shu meros huquqini olish yoki bo'lsa, masalan, uydan boshqa bir xonadonga uzatilib ketgan qiz bo'lsa, keyinchalik mana shu xonadon egalari vafot etganda uni uyiga qaytarib kirgizib qo'yish yoki shu uydan ulush olish masalalari, to'g'rimi? To'g'ri. Aytingchi, masalan, ko'proq qanaqa masalalar yuzasida mana shu mahallalarda shu targ'ibot ishlarini olib boryapsizlarmi yoki shu bo'layotgan shu janjallarni oldini olyapsizlar? Ha, oldini olishga qaratilgan chora-tadbirlar belgilangan. Ya'ni o'sha mahallada xotin-qizlar yo'nalishi bo'yicha o'rinbosarlarimiz bor, oila va anaqa xotin-qizlar masalalari bo'yicha o'rinbosarlarimiz bor. O'sha o'rinbosarlar tomonidan masalan uyga qaytib kelgan, endi arazlab qaytib kelganlar bo'ladi, ko'proq murojaat qilmagan kelinlarimiz uyda har xil nizolar kelgandan keyin endi baribir ko'cha boshlarimiz yaxshi ishlaydi. Ko'cha boshlarimiz tomonidan ma'lumotga ega bo'lishgandan keyin o'zligi joyiga chiqib, o'sha kelin bilan tushuntirish targ'ibot ishlarini olib borib, imkon qadar shu ommaga anaqa qilmasdan mahallaning o'zida qilish masalani hal qilish uchun o'sha kelin yashab turgan manzili, o'sha kelin bo'lib tushgan manzilidagi mahalla bilan gaplashib, uni joyida bartaraf qilish choralarini ko'riladi. O'sha sudgacha borish jarayoni bo'lmasligini oldini olish maqsadida. Mansur aka, meros haqida gap ketganda, keling dastlab uni merosni rasmiylashtirish tartibi haqida ozgina bir tushuncha berib o'tib ketsangiz. Endi meros deganimizda qonunchilikda varislik huquqi deydi. Bu varislik huquqi qachon vujudga keladi? Varislik vasiyat yoki qonun bo'yicha amalga oshiriladi. Qonun bo'yicha varislik deganimizda, agar biron bir meros mulkiga nisbatan vasiyatnoma mavjud bo'lmasa yoki o'sha merosning butun taqdirini belgilamaydigan bo'lsa, qonun bo'yicha varislik vujud keladi. Endi bu o'lim haq, meros qoldiruvchi vafot etish vafot etgan kun meros ochilgan kun hisoblanadi. Ya'ni meros qoldiruvchiga tegishli mol-mulklar mavjud bo'lsa, uni merosxo'rlari notarial idoraga qonun bo'yicha varis to'g'risida guvohnoma berishni so'rab murojaat qilishlari kerak.
bilamiz ko'pincha o'sha bunaqa holatda meros qoldiruvchi vafot etgandan keyin ular o'rtasida nizo bo'ladigan bo'lsa, notarial idora bu varislik haqida guvohnoma berishni rad qilib, ularga sud tartibida nizolashishni tushuntiradi. Shundan keyin bu sudda bu nizolar ko'rib chiqiladi. Nodirbek aka, masalan, merosdan kimlar majburiy ulush olish huquqiga ega? Yuqori ta'kidlab o'tilganda, meros bo'yicha birinchi navbatda o'sha meros qoldiruvchini voyaga yetmagan yoki mehnat qobiliyatsiz bolalari, shu jumladan farzandiga olgan bolalari, shunday mehnat qobiliyatsiz er yoki xotin, shu jumladan ularni farzandiga olingan vasiyat ma'lumotining mazmunidan qat'iy nazar, o'sha qonun bo'yicha voris bo'lganlarda ulardan har biriga tegishli lozim bo'lgan ulushi kamida yarimdan meros olish huquqiga egaligi bu fuqarolik qonunchiligida belgilab o'tib ketilgan. Masalan, yana bir savol, ota-onalik huquqidan mahrum qilingan va meros ochilgan paytda bu huquqlar tiklanmagan ota-onalar shu farzandlardan qolgan meros mulkiga voris bo'lish huquqiga ega bo'ladilarmi? Yo'q, qonunchilik bo'yicha ota-onalik huquqidan mahrum qilingan ota-ona ushbu farzandidan qolgan mol-mulkka meros huquqiga ega bo'lmaydi. Bahodir aka, aynan meros talashib nafaqat bir-biriga, balki o'z xizmat burchini bajarayotgan profilaktika inspektorlariga ham masalan tan jarohati yetkazish holatlari bor. Bu endi har doim ham kuzatilmaydi, lekin bo'ladi shunaqa holatlar. U ko'pincha fuqarolarimiz meros talashganda shunaqa jizzaki jahl ustida to'polonib qolishadi. Shu huquqbuzarlik profilaktikasi profilaktik inspektorlariga shu bo'ysunmaslik holatlari ham bo'ladi. Endi har doim emas, lekin bu bo'yicha joyida uni sразу chora ko'rishda emas, unga shundan ham mahalla raisi bilan birga olib chiqib, unga huquqini yana tushuntirish, qonunni tushuntirish. Agar shunday ham yo'q, meniki haqman, men haqman, qonun emas deydigan bo'lsa, u qonun doirasida ta'sir chorasini ko'rishga majbur bo'lamiz. Endi bugungi mavzuimiz meros haqida bo'lgani uchun o'ylayman, ko'rsatuvimizni barcha ishtirokchilari berilayotgan savollarga javob berishadi. Aynan mana masalan fuqarolik sudi yoki jinoiy sud deb ajratib o'tirmaymiz. Imtiyozli huquqqa ega bo'lgan merosxo'rlarga kimlar kiradi? Qonunchilikda bu savolingizga javob bor. 1100 Fuqaro kodeksining 1153 moddasida bu savolga javob berib ketilgan. Ya'ni meros qoldiruvchi bilan uning vafotiga qadar 3 yil davomida birga yashagan merosxo'r imtiyozli huquqqa ega. Ya'ni bu nima oddiyroq tushuntiradigan bo'lsak, otasi bilan yashagan o'g'illardan biri otasi vafot etgunga qadar birga yashab, uni ta'minlab boshqarib turgan bo'lsa, o'sha uy joyini olishda boshqa aka-ukalarga nisbatan imtiyoz huquqqa ega. Hurmatli teletomoshabinlar, masalan, bugun ko'rsatuvimiz aynan meros haqida. Agar o'zingizni qiziqtirgan savol yoki murojaatlaringiz bo'lsa, bemalol ekranlarda namoyish etilib turgan telefon raqamlariga qo'ng'iroq qilib, o'zingizni qiziqtirgan savollaringizni berishingiz mumkin. Demak, ko'rsatuvimiz davom etadi. Yana bir savol, agar merosxo'r aqli zaif bo'lsa, endi shunday holatlar ham bo'ladi, to'g'rimi? Merosni ulushunga vasiylik qilgan shaxsga ham tegishli bo'ladimi? Endi qonunchiligimizga binoan o'sha muomalaga layoqatsiz, ya'ni aqli zaif deyapsiz, sud qarori bilan layoqatsiz topilgan shaxslar ham merosxo'r bo'lishi mumkin, lekin ularni meros mulkini boshqarish, o'sha huquqlarini qabul qilib olish ularni vasiy homiylariga tegishli bo'ladi. Albatta, bu mumkin. Agar masalan merosxo'r bo'lmasa yoki merosxo'rlarning hammasi shu mulkdan voz kechgan bo'lsa, unda mulk taqdiri qanday hal qilinadi? Merosxo'r bo'lmasa yoki ular merosdan uzilishdan voz kechgan bo'lsa, qonun bo'yicha ham vasiyatnoma bo'yicha ham merosxo'r bo'lmagan taqdirda yoki voris huquqiga ega bo'lmasa yoki meros ulushidan voz kechgan taqdirda bunday mol-mulk egasiz deb topiladi. Egasiz deb topish to'g'risida fuqarolarning o'zini boshqarish organi yoki mahalla davlat hokimiyati meros ochilgan kundan boshlab 3 yil o'tgandan keyin sudga ariza bilan murojaat qiladi va sud qarori asosida bu mol-mulk egasi topiladi. Endi bu mol-mulkda taqdir qanday bo'ladigan savol kelib chiqadigan bo'lsa, demak, egasi topilgandan keyin dastlab bu mahalla fuqarolar yig'iniga bu mulk tasarrufiga o'tadi. Agar ular bu mulkni tasarrufga olishdan voz kechadigan bo'lsa, mahalla davlat hokimiyati organi tasarrufiga o'tadi. Sizga nima deb o'ylaysiz? Masalan, meros faqat kishi vafot etgandan so'nggina
belgilenadi mi yoki tiriklik chog'ida ham taqsimlanishi mumkinmi? Albatta, hozirgi vaziyatda hozirgi kunda juda ko'p shunaqa muammolar uchrayapti, ya'niki o'sha tiriklik vaqtda ota-onalar yoki o'sha meros qoldiruvchi shaxslar tomonidan vasiyatni o'z vaqtida qilinmasligi yoxud ushbu holatda mentalitetdan kelib chiqqan holda xijolat qilib vasiyat yozmaslik oqibatida keyinchalik meros masalalari, vasiyat masalalari muammosi ko'tariladi. Ungacha albatta shu mahalla ishtirokida yoki diniy qo'mitalarni, diniy idoralarni bir tushuntirishlari oqibatida shu meros, vasiyat masalalarini hal qilinsa, albatta salbiy oqibatlarga olib kelmaydi. Ya'niki, huquqbuzarlik biz shu jinoyatchini ko'rib chiqdik, keyinchalik bir unga yana izoh beriladi. Jinoyatlarni oldini olingan bo'lardi. Meros masalasini bilsa, juda bir qalts bir holatlarga olib keladi-da. Jamila opa, Bahodir aka, mana sizlar juda ham ko'p shu masalalarga to'g'nash kelasizlar, ya'ni ish jarayonida. Masalan, yolg'iz keksalar yoki qariyalar hech kimi bo'lmaydi yoki farzandlari tashlab ketgan bo'ladi. Kimamdir ularni qarovga oladi, ularga mehribonlik qiladi, yillar davomida ularga qaraydi. Lekin ular vafot etgandan keyin uni farzandlari paydo bo'ladi va mulkka egalik qilish bo'yicha sudlarga murojaat qilishadi, janjallar bo'ladi, to'g'rimi? Ana shunday vaziyatlarda shu kimgandir qarab, kimgandir mana masalan mehr berayotgan odam nima qilish kerak? U qanday qilib shunday holatlarni oldini olish mumkin? Nima deb o'ylaysizlar? Siz mahalla kesimida javob berishingiz mumkin bo'lar. Aynan shu ish yuzasidan javob berishlari mumkin. Marhamat. Endi buna holatlar ham uchrab turadi. O'sha shu turdagi fuqarolarimiz masalan o'sha yetganingizdan o'tganidan keyin qarab yurgan odam bo'ladi-yu, paydo bo'lib qolganlar. Buni birinchidan o'sha yerda mahallada o'sha qo'ni qo'shinlar faol ishtirokida birinchi navbatda bu narsani biz muhokama qilamiz. Haqiqatan shu fuqaro necha yillardir shunga qarab yurganini o'sha qo'ni qo'shnilari, o'sha ko'cha boshchi faol hammasi unga guvoh bo'ladi. Endi u kelgan tarafga ham o'sha mahallani o'zida muhokama qilib, o'sha yerda muzokara qilinadi, tartibi, qonun qoidasi tushuntiriladi. Lekin haqiqatan u oxirgacha kurashaman deydigan bo'lsa ham, haligi qo'ni qo'shnilar, faollar ko'p yillar bilgan fuqarolarni bir guvohligi bo'yicha ham fuqarolik tartibda menimcha o'sha qarab kelgan fuqaro menimcha yutib chiqadi deb o'ylayman. Jamila opa, nima deb o'ylaysiz? Mana masalan, shu kimga hamdir, masalan, qayerdandir bir keksa odamga qarayotgan odam qarashdan avval mahalla oqsoqollari bilan uchrashib, mahalla oqsoqollaridan bir ruxsatnoma olib, qanaqadir bir qonuniy hujjatlarni rasmiylashtirish kerakmi, nima qilish kerak o'zi? Yo'q, bu menimcha qonunda unaqa belgilanmagan. Lekin qonunchilikda bu narsa tartibga solingan, ya'ni umrbod ta'minlash sharti bilan shartnoma tuzilishi kerak. Ya'ni u nima degan? Bir aytganingizdek, oddiyroq tushuntiradigan bo'lsak, bir yoshi keksaroq odamga boshqa shaxs tomonidan qarab uni parvarishlab yuradigan bo'lsa, bu umrbod ta'minlash shartnomasi notarial tartibda tasdiqlanadi va shu shartnomada shartlari ko'rsatiladi. Qanaqa parvarish, qanaqa yordam ko'rsatilishi. Bu notarial tasdiqlanishi kerak. Bu shartnoma bo'yicha kim mol-mulk o'sha uy-joy buni vafot etgandan keyin shartnoma kuchga kirib, narga parvarishlagan shaxsga mulk o'tadi. Aksariyat holatlarda bu sizgina muammo bo'lib turibdi bugungi kunda, chunki fuqarolar qarab, mana 12-chi kvartalda bizda Uchtepa tumanida xabaringiz bor, fuqaroda ham shunaqa juda katta janjal bo'ldi. Endi bu ko'pincha yosh bilan ham bog'liqda, Fazlin aka. Yoshi keksaroq odam nima deydi, baribir aqliy jihatdan boyagi keksalarimiz aytganda yosh bolaga o'xshab qoladi. Kim ko'proq mehribonchilik ko'rsatsa, boyagi dastlab tuzgan shartnomasi bo'yicha ham ya bu menga yaxshi qaramayapti, ikkinchisi yaxshi qarayapti yoki ikkinchisi narigi mulkni egallash uchun boyagi firibgarlik yo'li bilan ham harakat qilishi mumkin-da. Undan ko'proq parvarish ko'rsatib, bunda boyagi qariya, keksa, meros qoldiruvchimiz fikrini o'zgartirishi mumkin. Boyagi shartnomani bekor qilishga murojaat qilishi mumkin. Mana masalan, Husan aka, shu keksa yoki bir yoshi katta bir odamlarga qarayotgan shu bir qaruvchi tomonidan ularga nisbatan mana masalan qanaqa ham bir qattiq munosabatda bo'lishi mumkin, to'g'rimi? Yoki qasddan tan jarohati yetkazish mumkin yoki shunaqa holatlarga yetkazib keladigan vaziyatni sodir etish mumkin. Mulk egalik qilish bo'yicha-da, to'g'rimi? Shunaqa holatlar ham sodir bo'ladi. Agar unday bo'lsa, ularga qanday chora ko'riladi?
Albatta bu dastlab o'sha surishtiruv organ tomonidan o'zini isbotini topadigan bo'lsa, sudda dastlab unga nisbatan surishtiruv organ xulosasiga ko'ra sud tomonidan qaror qabul qilinadi. Ya'niki, uning harakatlarida huquqiy oqibatlar yuzaga kelib, ma'muriy huquqbuzarlik yoki jinoyat alomatlari bo'ladigan bo'lsa, sud tomonidan tegishli chorasi ko'rilgandan so'ng, albatta holat yuzasidan ushbu faktlarni ko'rsatib, fuqarolik tartibida murojaat qilingan taqdirda shu shartnomani bekor qilishga erishiladi. Asosiy shu huquqiy oqibati shunga olib keladi. Renta, ya'ni o'sha ijaraga meros qoldiruvchi umrbod shartnomaga asosan qoldiruvchi tomonidan oxir oqibat fuqarolik tartibda sudga murojaat qilish huquqiga ega bo'ladi. Nodirbek aka nima deysiz, mana masalan, shu notariuslar tomonidan shu meros taqsimlanayotganda ham noto'g'ri taqsimlanish holatlari bo'ladimi? Chunki mana masalan, norozilik bo'ladi. Bizi yo'g'imizda notarius orqali hal qilingan degan vajlar paydo bo'ladi. To'g'ri savol bo'ldi. Hozirgi kunda juda ko'p eng dolzarb masaladan tashqari yuqori ta'kid o'tilganda shu meros masalasi. Aynan amaliyotda ham uchrab turadi bunaqa narsa. Yaqinda o'zimizda ham amaliyotda bo'ldi. Xuddi shu siz aytgan holat bo'yicha fuqaro vafot etyapti. Uni birinchi turmushdagi ayoli kelib turib murojaat qilyapti. Eri vafot etdi. Unga tegishli bo'lgan barcha mol-mulklar mana farzandiman merosga topilishi kerak edi. Ammo notar harakatlarini amalga oshiruvchi xususiy notarius o'sha holatlarni inobatga olmasdan meni qaynatamga barcha erimdan qolgan mol-mulkni merosxo'r sifatida unga rasmiylashtirib berdi degan holat bo'ldi. Haqiqatan ham biz qonunda belgilangan tartibda o'rganib chiqib, notarius tomonidan bevosita o'sha notar harakatlarini amalga oshirish bo'yicha tuzilgan shartnomani biz guvohnomani, meros guvohnomasi haqiqiy emas topish bo'lsa Uchtepa tuman fuqarolik tumanlari fuqarosiga da'vo arzasi kiritdik va da'vo arzasi bo'yicha aynan o'zining tasdig'ini topib, haqiqatan notarial organ tomonidan o'sha qonunchilik normalariga amal qilmagan holda meros guvohnomasi rasmiylashtirilsa bekor qilinadi, o'z vaqtida to'xtatiladi va turmush o'rtog'idan qolgan barcha o'sha transport vositasi bo'ladimi, ko'chmas mulk bo'ladimi, barchasi qonunda belgilangan tartibda taqiq qo'yildi. Sababi u yerda birinchi farzand, birinchi oilasidan qolgan farzandini huquqlarini himoya qilish maqsadida belgilangan tartibda taqiqlar qo'yildi. Hozirda ushbu kamchilik bartaraf etilib, o'sha birinchi turmushdan qolgan farzand ham merosxo'ri topildi. Endi sudlar umuman meros mulkidan merosxo'rning ulushini qay tartibda belgilaydi? Merosxo'rning ulushi masalan qismlarda belgilanadi, ya'ni meros mulkiga nisbatan merosxo'r bolalari bo'lishi mumkin, ota-onasi bo'lishi mumkin yoki shu ularga tenglashtirilgan boshqa shaxslar bo'ladigan bo'lsa, hammasining ulushi teng hisoblanadi. Agar bu vasiyat qoldirilmagan bo'lsa yoki boshqacha imtiyozli huquqqa ega bo'lmasa, har birining ulushi teng bo'ladi, har bir merosxo'rning ulushi. Yana bir savol deyman, mana masalan, bir keksa odamga uni keksalik paytida yonida qaragan odam bo'ladi, to'g'rimi? Bir necha yil davomida unga g'amxo'rlik qilgan odam bo'ladi. Lekin mana masalan, shu ota yoki onani boshqa bir farzandlari masalan, uy olib, joy olib, boshqa yerda chiqib ketib, boshqa yerda hayot kechirishayotgan bo'ladi, to'g'rimi? Ana shu meros mulk bo'linayotganda o'shalar ham teng bo'linadimi? Yoki unga qaruvchisi bo'lgan odamga shu ulus sifatida masalan 3dan 2, 3dan 1, 3dan 4 qilib belgilanadimi? Chunki fuqarolik kodeksida ham bu aniq qilib belgilab qo'yilgan ekan-da. Yo'q, ulush teng bo'linadi, lekin o'sha aynan o'sha mulkni olishda qaragan odamda imtiyozli huquq bor, bu ham ta'kidlab o'tganimizdek. U mulkni o'zida qoldirib qolgan merosxo'rlarning ulushini pul ko'rinishida kompensatsiya qilib to'lash kerak bo'ladi. Rahmat. Ko'rsatuvimiz ishtirokchilariga yana bir savol. Agar masalan merosxo'r uzoq muddatga ozodlikdan mahrum etilgan bo'lsa, unga tegishli mol-mulk kim tomonidan idora etiladi? Mana masalan bir odam otasi vafot etdi, lekin farzand merosxo'r. Lekin shu qanaqangi bir aybi bilan uzoq muddatga ozodlikdan mahrum etilgan. To'g'rimi? Endi bu farzand to shu muddatini o'tab chiqqunga qadar u mulkni kimandir saqlash kerak yoki qarash kerak, to'g'rimi? Kimandir uni nazorat qilish kerak. Bunaqa holatda bunaqa holat bo'lmaydi. Bo'lishi mumkin. Bu meros mulkini boshqaruvchisi tayinlanadi. Kim tomonidan? Qolgan merosxo'rlardan biri tayinlanishi mumkin. Qolgan bo'lmasa-chi? Bitta farzand o'zi bo'lsa-chi? Bitta farzand bo'lsa, bunda tegishli tuman hokimiyati murojaat qiladi, o'sha meros mulkni vaqtincha boshqa uchun tanlashda bir shaxsni tayinlashi mumkin.
tuman hokimiyati tomonidan. Muxbirlarimiz mavzuga doir lavhalar tayyorlab kelishgan, shu lavhani birgalikda ko'rib, so'ng mulohazalarimizdan davom ettiramiz. Marhamat. Qarindosh urug'lar, ayniqsa aka-uka va opa-singillar o'rtasida meros talashish muammosi afsuski fuqarolarimiz orasida tez-tez uchrab turadi. Ota-onadan qolgan mol-mulkni o'zaro taqsim qilishda yuzaga keladigan muammolar ba'zida boshqa qarindosh urug'lar yoki mahalla idoralari aralashuvi bilan hal etiladi. Ba'zi hollarda esa ish sudgacha yetib keladi. Fuqarolik ishlari bo'yicha Uchtepa tumanlar aro sudida ham xuddi shunday holat yuzasidan sud majlisi bo'lib o'tdi. Unda fuqaro Polatovaning o'z ota uyiga kiritib qo'yish haqidagi da'vo arizasi ko'rib chiqildi. Ushbu sud majlisini ochiq deb e'lon qilaman. Bugungi sud majlisida da'vogar Polatovaning javobgar Polatovga nisbatan merosxo'r deb topish, meros ulushlarini taqsimlash va uyga kiritish haqidagi da'vo arizasi ko'rib chiqiladi. Da'vogar, marhamat, da'vo arizangizni quvvatlaysizmi? Shu bo'yicha tushuntirish berasiz. Hozirgi kunda yashash yo'liga sababli meros ulushini ajratish uchun akalarimga nisbatan ariza berganman. Ota-onam vafotidan keyin mezorli xonadonga kiritib qo'yib, meros ulushini ajratib berishlarini so'rash maqsadida sudga berdim. Da'vogarning da'volari tinglangandan so'ng sud javobgarlarga yuzlandi. Da'volizam tamomiy, ancha yildan beri biz bilan yashamaydi. Oldin ham ulushlarni olib keldi bizdan, otamizning mashinalari bor edi, ulush hisobida mashinani olganlar. Hozir 3 nafar farzandlari bor, boshqa uyda yashaydi. Biz hozir akam bilan shu uyda yashab kelyapmiz. Men qarshiman da'vogarlarga. Hozir turmushga chiqqanlar, o'zlarini uylari bor. Da'vogarlarni tan olasizmi? Tan olmayman. Ukamning gapiga 100% qo'shilaman. Haqiqatan singlimiz o'zining turmushi bor, o'zining mulki bor, vaqtida merosdan o'zining mulkini olib olgan. Hayronmiz qanaqa asos ko'rib mulkdalab qo'yotgan. Merosning umuman ulushi yo'q, qolmagan. Sud tergov hujjatlarida keltirilgan dalillarni atroflicha o'rganib chiqib qaror qildi. Hal qiluv qarori xulosa qismi o'qib eshitiriladi. Sud mazkur fuqarolik ishini ko'rib chiqib qaror qiladi. Da'vogar Polatovaning javobgar Polatovga nisbatan merosxo'r deb topish, meros ulushlarini taqsimlash va uyga kiritish haqidagi da'vo talablari qanoatlantirilsin. Polatova va Polatov marhum 2019 yilda vafot etgan Polatovning mulki hisoblangan Toshkent shahar Chilonzor tumani Guliston 3-tor ko'chasi 541 uyga teng ulushlarda merosxo'r deb topilsinlar hamda ularning ulushlari har biriga 3dan 1 qismdan belgilansin. Da'vogar Polatova Toshkent shahar Chilonzor tumani Guliston 3-tor ko'chasi 541 uyga kiritilsin. Hal qiluv qaroriga nisbatan 1 oy muddat ichida shu sud orqali Toshkent shahar sudi fuqarolik ishlari bo'yicha sudlov hay'atiga apellyatsiya shikoyati berilishi mumkin. Sud majlisi yo'q. Mol-mulk talashish nizoli tomonlar o'rtasida har doim ham tinch hal bo'lavermaydi. O'zaro janjallar bilan tugagan holatlar ham uchrab turadi. Jinoyat ishlari bo'yicha Uchtepa tuman sudida meros taqsimoti masalasida yuzaga kelgan janjal oqibatida tan jarohati olgan ukaning yozgan shikoyat arizasi bo'yicha sud ishi ko'rib chiqildi. Bugun 2021 yil 27 sentyabr kuni jinoyat ishlari bo'yicha Toshkent shahar Uchtepa tuman sudi o'z binosida ochiq sud majlisida O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 109-moddasi 2-qismi bilan ayblangan Rustamov Usmon Nodirovichga nisbatan bo'lgan jinoyat ishi ko'rib chiqiladi. Sudlanuvchi Rustamov, sud tergovi boshlashdan oldin sizlarga jabrlanuvchi, siz ham o'rningizdan turing. Sud sizlarga O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 66.1 moddasini tushuntirib o'tadi. Ya'ni ushbu moddaga asosan sudlanuvchining qilmishi yarashuvga tushishi munosabati bilan jinoyatchi harakatdan tugatilishi mumkin. Jabrlanuvchi sudlanuvchiga nisbatan da'vosi yo'qligini bildirib, unga yetkazilgan moddiy zarar qoplanganligini bildirsa va yarashuvga ixtiyoriy rozi bo'lsa, mazkur jinoyatchi harakatdan tugatilishi mumkin. Sudlanuvchi, nima deysiz? Yarashuvga rozimisiz? Men roziman. Endi ukam rozi bo'lsa bo'ldi. Tushunarli. Jabrlanuvchi Rustamov. Noroziman. Qonuniy chora ko'rishlarini so'rayman. Tushunarli. Davlat ayblovchisi tomonidan ayblov xulosasi o'qib eshitirildi. 2021 yil 2-mart kuni soat taxminan 14:00 atrofida qasddan badanga shikast yetkazish maqsadida shu yerda bo'lgan ukasi Rustamov Shohir Nodirovich bilan o'zaro o'rtalarda kelib chiqqan oilaviy kelishmovchilik natijasida urush janjal qilib, o'ng qo'lini mushtlagan holda Rustamovning yuz qismiga bir marotaba urib, uning bosh qismiga samokat bilan tan urib tan jarohati yetkazgan.
o'tkazilgan sud-tibbiy tibbiy ekspertizaning 2021 yil 9 mart kunidagi xulosasiga ko'ra Rustamov Shohur Nodirovichga yelka sohasini qon talashlari, tizza sohasida ko'plab shilinmasi, o'ng oyoq yumshoq to'qmalarining latishi, teri osti gematomasi jarohatlar yetkazilgan bo'lib, ushbu jarohatlar odatda sog'liqning ya'ni 6 kundan ortiq, ammo 21 kundan ko'p bo'lmagan muddatga buzilishga olib kelishi belgisi bilan og'irlik darajasi bo'yicha yengil tan jarohati ko'rsatish aniqlangan. Shunday qilib, Rustamov Usmon Nodirovichga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 109 moddasi 2 qismidan ayblov e'lon qilingan. Ayblov mazmuni tushunarlimi? Tushunarli. Sizga e'lon qilingan ayblovga iqrormisiz? Qisman. 2021 yil 2 mart kuni haqiqatdan ham shu kun soat taxminan 10:30 uyda ayolim bilan o'tiruvdik. Shu payt ukam kelib qoldi. Kelib qoldi, endi qiychuv bo'ldi. Nimaga ichsan, bu yerda o'zi bu uyda tinchlik bormi? Keyin azgina ayolim bilan tortishib ketishdi. Keyin meni tinchlantirmoqchi bo'ldim. Buyoqqa olib chiqayotganda azgina kuruydi turmaydigan gaplar gapiraverdi o'shanda. Haqiqatdan ham bir marta o'ng qo'lim bilan bitta musht tushirdim. Ushbu janjalni kelib chiqishiga sabab nima? Sabab otamdan qolgan uy. Men o'zi domda turardim. Domni sotib ishlagan Turkiyaga ketgan edim. U yerda ishlarim azgina yurishmadi. Keyin o'tdan qaytib keldim. Endi boradigan joyimiz yo'q edi. Uyim sotib olgan edim. Ishim yurishmagandan keyin eski endi ota hovliga borib shu yerda turardim. Ukam azgina chiqishtirmadi. Endi meni fikrim bo'yicha otamdan qolgan uy meni ham haqqim bor o'ta turishga. Sudlanuvchining iqrorliklari va vajlari tinglanganidan so'ng jabrlanuvchining tushuntirishlari eshitildi. Endi gapirib bering, nima bo'ldi? Ular 4 yil avval uy olib chiqib ketishgan, 4 xonali dom. Kenayim bilan bildi. O'tgan uy menga qolishi kerak edi. Uy kimniki edi, 4 xonali uy? Uy bularga olib berishgan edi, kenayim bilan chiqib ketishga. Chiqib ketishdi bular. Uyni sotishdi. Turkiyaga borib ishladim deydilar. O'tda ishlashmagan. Turkiya, Dubay qilib aylanishgan. Sayohat qilishgan qisqasi. Hozir bu ishim yurishmadi deydilar. Unaqa ishlamaganlar. Uje pul qolmagandan bu yoqqa kelib janjal qotdilar. Asosiy janjal sababchisi ham kenayim bo'ladi. Maqsad uyi yarimini olish. Lekin bularga olib berilgan uy. Janjal har kuni shu kenayim sababchi bo'ladi. Uy faqat shu meros. Lekin uy menga qolish kerak, chunki onam ham, ikkita opam ham rozi bu narsaga. Shu bitta akam bilan kenayim meni ham haqqim bor deyishyapti. Mana sudlanuvchi akizdi. Endi bir yarashishi bir imkonini qilmadinglarmi shuni? Shu foydasi bo'lmaydi. Mahalla ham urinib ko'rdi. Ularga qonuniy chora ko'rmasanglar foydasi yo'q. Sud tomonlarining tushuntirishlari, sud ekspertiza xulosalari, sud tergov materiallaridagi dalillarni inobatga olib hukm chiqardi. O'zbekiston Respublikasi nomidan hukm. O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 109 moddasi 2 qismi bilan ayblangan Rustamov Usmon Nodirovichga oid jinoyat ishini ko'rib chiqib, sud-sudlanuvchi jabrlanuvchilarning ko'rsatmalarini eshitib, ish hujjatlarini taftish qilib, taraflar muzokaralarini eshitib hukm qiladi. Rustamov Usmon Nodirovich O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 109 moddasi 2 qismini nazarda tutilgan jinoyatni sodir etganlikda aybli topilsin va unga ushbu modda bilan 9 oy muddatga axloq tuzatishlari jazosi tayinlansin. Axloq tuzatishlari jazosini jazo ijrosini nazorat qiluvchi ichki ishlar organlari probatsiya guruhi tomonidan belgilab beradigan boshqa joylarda o'tatilishligi belgilansin. Rustamovga jinoyat oqibati yetkazilgan moddiy va ma'naviy zarar yuzasidan fuqarolik tartibda sudga murojaat qilish huquqi tushuntirilsin. Hukmdan norozi taraflar hukm e'lon qilingan kundan boshlab, sudlanuvchi va jabrlanuvchi esa hukm nusxasini olgan kundan boshlab 20 sutka ichida Toshkent shahar sudining apellyatsiya instansiyasiga shikoyat yoki protest keltirishi mumkin. Demak, lavhani ko'rdik. Endi Mansur aka, shu aynan shu lavha yuzasidan bir ikkita savollar bor. Ikkinchi, mana aka-ukalarning so'zlariga ko'ra, singlisi aynan shu uy hisobidan, ulush hisobidan mashina olgan. Lekin hozirgi kunda yana uyga da'vogarlik qilyapti. Meros egasi o'z ulushini olgan bo'lsa ham, yana qaytadan ulushga da'vogarlik qilish mumkinmi? Endi bu notarial ijaraga murojaat qilib, o'zlari o'sha vaqtda ixtiyoriy ulushni agar singlisi voz kechib, uni evaziga akalari yoki ukalari
bunga mashina bergan bo'lsa, demak u merosdan voz kechgandan keyin qayta da'vo qila olmaydi. Biz ulushga merosga nisbatan. Ya'ni ko'pincha shunaqa holatlarga duch kelamiz-da, mana masalan bir xonadondan qiz boshqa bir xonadonga uzatilib, boshqa bir xonadonga tushgandan keyin o'z-o'zidan mana masalan bu qiz mulkka ega bo'lish kerak emas degan xulosa bo'ladi-da, to'g'rimi? Bu qiz boshqa xonadonga uzatilgan bu mulkdan voz kechganini anglatmaydi, to'g'rimi? Yo'q, anglatadimi? Yo'q, anglatmaydi. Bu voz kechish ham o'sha notarial idoraga alohida ariza berish yo'li bilan o'zini ulushdan voz kechishini ko'rsatgan holda ariza berish kerak, bu notarial tasdiqlanish kerak ariza. Endi eski nima deydi, urf-odat va shariat qonunlari bo'yicha boshqacharoq, chunki bayaga qiz turmushga chiqib ketgandan keyin u mulkni boshqasini o'sha yerda erini oilasidan talab qilishga haqli degan tushuncha bor. Hali qonunchiligimiz bo'yicha bu farzand sifatida o'zini ota-onasidan qolgan mulkka merosxo'r bo'ladi. Shuning uchun xususan mana ikkinchi lavhada ko'rdik, aka-uka orasida aynan shu meros talashib bir-biriga tan jarohati yetkazish holatlari ham bo'lgan. Lekin-chi, mana masalan sud jarayonlarida eshitdik, ukaga aytyaptilarki, mana masalan shu uy hisobidan akaga uy joy olib berilgan. Unga mana masalan hamma hissasini qo'shgan, opalarim ham shundan rozi. Lekin shunday bo'lsa ham uyga da'vogarlik qilyaptilar, deyaptilar-da. Ukalar yoki opalar masalan uyga da'vogarlik qilmaslik uchun haliga aka buni oldindan qonuniy rasmiylashtirish kerakmi-da? Sud jarayonida shu narsalar ham o'rganildimi? Albatta, shaxsni jazolashdan oldin uni ushbu jinoyatda yoki huquqbuzarlikni sodir etilish sabablari o'rganiladi. Ushbu lavhada ko'rdik. Bundan oldin jinoyat ishini yana agar tahlil qilganimizda biz ko'rdikki, jinoyat ancha oldin sodir bo'lgan bo'lsa-da, oxir yakuni mana sentyabr oyida yakun topdi. Unga qadar mahalla idoralari, profilaktika inspektorlari juda ko'p harakat qilishgan bu oilani yarashtirishga, ya'ni o'sha meros masalalarini hal qilishga. O'zi odatda bunaqa jinoyatchi bunday jinoyat ishlari sudga yarashuv bilan chiqadi. Ya'niki, opa singillar, aka-ukalar o'rtasidagi munosabatlar shu jinoyatga olib keladigan bo'lsa, oxir-oqibat mahalla profilaktika inspektorlari shu dastlabki tergov organini sa'y harakatlari oqibatida yarashuv bilan chiqardi. Lekin ko'rib turibmizki, bunday o'sha harakatlar zoya ketgan, sudga jinoyat ishi ayblov dalolatnomasi bilan kelindi, jinoyatchini ko'rib chiqishga umumiy tartibda ko'rib chiqishga sabab bo'ldi. Sud o'rgandi bu holatda, dastlab o'sha to'rt xonali uy deyildi. To'rt xonali uy otasidan qolgandan keyin bularni o'zining ixtiyori bilan berilgan, akasiga rasmiylashtirib berilgan, lekin vasiyat bilan emas. Vasiyat bilan emas. Buni ushbu uyni sotib olgan, o'sha 4 yil, 5 yil mobaynida nizoli xonadonda yashashmagan, keyin nizoli xonadonga kelgandan keyin albatta xalqimizda naql bor, ikkita qo'chqori kallasi bir qozonda qaynamaydi. Endi har xil vaziyatlar bo'ladi, ayollar o'rtasida, farzandlar o'rtasida yoki bevosita o'sha aka-ukalar o'rtasida har xil gap-so'zlar o'tgandan keyin meros masalasi, boshqa masalalardan jinoyat kelib chiqishiga sabab bo'lgan. Bu masalada jinoyat sudi aynan sudlanuvchining harakatlariga huquqiy baho berish bilan chegaralanib qoladi, sababiki jinoyat sudlari fuqarolik tartibli masalalarni hal qilmaydi. Lekin ushbu jinoyatni kelib chiqish sabablariga albatta urg'u berib, jinoyat sodir etilish sabablari shuni oqibatlariga ko'ra sudlanuvchining harakatlariga uni qilmishiga yarasha jazo tayinlashda e'tiborga oladi ushbu holatlarni. Ko'rib o'tgan bo'lsa, hali bu holat yuzasidan fuqarolik sudida ish olib borilyapti, hali yakuniga yetgani yo'q. Sud faqat bu holatda sudlanuvchining harakatlariga huquqiy baho berib, uni qilmishiga baho berib jazo tayinladi. Rahmat. Tele tomoshabinlarimizdan ham aynan mavzu yuzasidan juda ham ko'p savollar bor. Keling, shu savollarga o'tsak. Uchtepa tumanidan Bekmatova Dilnoza savol yo'llayaptilar. 10 yil avval qaynatam vafot etayotganida erimni akasi uyni meros qildi deb o'zining nomiga notarial tasdiqlatib olgan ekan. 3 yildan buyon bizda meros janjali. Erim shu hovlida ro'yxatdan o'tgan. Shu uyda ulush olishimiz mumkinmi? Bunga haqqimiz bormi debdilar. Endi buni merosni qanday rasmiylashtirilganiga birinchi navbatda e'tibor qaratishimiz kerak. Agar vasiyatnoma qoldirib, vasiyatnoma bo'yicha o'ziga merosxo'r deb topilgan bo'lsa, demak, bunda
ularning merosga nisbatan haqqi yo'q. Agar qonun bo'yicha varislik to'g'risida guvohnoma berilgan bo'lsa, notarial idora yoki o'sha guvohnoma berilishda bular ko'rsatilmagan bo'lsa, merosga bo'lgan huquqi buzilgan hisoblanadi. Sudga murojaat qilishlari lozim bo'ladi o'sha qonun bo'yicha varis haqida guvohnomani haqqi emas topish va merosxo'rni topish to'g'risida. Shahantog'ur tumanining Musayib Zabihulla savol yo'llayaptilar. Otam vafot etganlardan keyin kichkina ukam shu uyni nomiga o'tkazib olgan ekan. Onam o'tkazib bergan emish vafot etishlaridan oldin. Bizni ishtirokimizsiz shu ishni hal qilish qonuniymi debdilar. Endi agar vasiyat bo'yicha meros qoldiruvchining o'zini xohish istagi irodasi o'sha vasiyat hisoblanadi. Agar o'zining ukasiga vasiyatnoma orqali shu joyini qoldirgan bo'lsa, bu bunda vasiyat qoldiruvchi boshqa shaxslardan so'rashi shart emas. Olmazor tumanidan Ahmad Ali Sardor. Akam o'ylanmagan, merosxo'rlari yo'q. Hozir og'ir ahvoldalar. Ular o'lsalar meros kimga qoladi? Meros bilamizki, navbati bo'yicha chaqiriladi. O'sha meros ular meros qoldiruvchi merosxo'rlar bo'lmasa, ikkinchi navbatdagi merosxo'rlar, agar ular ham bo'lmasa, uchinchi navbatdagilar tegishli tartibda merosni qabul qiladi. Ya'ni ikkinchi navbatdagi merosxo'rlar toifasiga o'sha kasal deyaptilar akam, ukalari, opalari merosxo'r hisoblanishadi. Uchtepa tumanidan Alimova va Sevdo. Uyimni sotdim deyaptilar. Bizning uyda qaynukam ro'yxatdan o'tgan edi. Va uyimni sotib kelgandan keyin ro'yxatdan chiqing desam, bu otamdan qolgan uyim, meni ham haqqim bor deb ro'yxatdan chiqmayapti. Uy meni nomimda, unga qanday chora ko'rsam bo'ladi? Agar fuqaro ma'lum bir turar joyda ro'yxatda tursa, lekin bu joyda amalda yashamasa, bu qonunda belgilangan 6 oydan ortiq muddatda o'zi sabab ko'rib yashamasligi uni shu joydan foydalanish huquqini yo'qotgan topishga sabab bo'ladi. Bu to'g'risida fuqarolik sudiga da'vo arza berish kerak, foydalanish huquqini yo'qotgan topish to'g'risida. Uchtepa tumanidan Xolmaminov Aziz savol yo'llayaptilar. Dadam 5 yil oldin akam, ukam va menga mol-mulklarni meros qilib berdilar. Menga bitta avtomobil tegdi, dadamning nomlarida edi. Haligacha mendan endi dadam qayta olmoqchilar. Yozgan vasiyatlari meni qo'limda bor debdilar. Demak, vasiyat meros huquqi bo'yicha o'sha meros qoldiruvchi vafot etgandan keyin bu kuchga kiradi. Lekin vafot etmaganda. Vafot etmagan shaxs, demak, vasiyatnomasini o'zini vasiyat xohish irodasini xohlagan vaqtda bekor qilishga haqqi bor. Demak, u mashinani qaytarib berish kerak. Qaytarib berish kerak. Agar vasiyatnomani otasi o'z xohishiga ko'ra bekor qildirgan bo'lsa. Ohangaron shahridan Oxun va Saodat. Uyimni 4dan 1 qismini o'lgan o'g'limni o'g'li, ya'ni nabiramga bermoqchiman. Uni notarial tasdiqlatib qolgan 4dan 3 qismini qolgan 2ta qizimga avtomatik qoladimi yoki uni ham notarial tasdiqlatishim shartmi debdilar? Yo'q, meros vasiyatnoma bo'yicha mulkni to'liq yoki bir qismini vasiyat qilishi mumkin. O'sha nevaralariga qoldiradigan qismini vasiyatnoma orqali rasmiylashtirsa, qolgan qismi ularning vafotidan keyin merosxo'rlar qonun bo'yicha varislik guvohnomasini notarial idora orqali olishi mumkin. Yoki agar ulushlarini ko'rsatgan holda hammasini ulushini belgilab turib ham vasiyat qilishlari mumkin. Menimcha qismi nevaramga, qolgani boshqa merosxo'rlarga deb. Demak, bizni aynan ko'rsatuvimizga Uchtepa tumani Chilonzor 13-chi mavzidan murojaat tushgan Ahmadjon Vallat Farhod nomlaridan va aynan Nodirbek sizga tegishli ularni bank bilan bu tadbirkor orasida ancha vaqtdan beri mojaro bo'lib kelayotgan ekan, masalani hali yechimi topilmadi. Mana bu yerda ular murojaat qilgan joylariga, Markaziy bankga murojaat qildilar, yana bir necha joylarga murojaat qildilar, lekin hali murojaatlardan biror bir naf ko'rmayotgan ekanlar. O'shanga mana shu xatda sizga bersam, shuni nazoratga olib, shu murojaatchiga tegishli tartibda javobini bersangiz va unga imkon bo'lsa yordam bersangiz. Albatta. Demak, ko'rsatuvimizni davom ettiramiz.
Yana aynan şu miras hakkında savollar. Miras egalari vafot etgach odamni qarzini to'lashga majburmilar ve bu qay tartibda amalga oshiriladi? Miras qabul qilib olganlar miras qoldiruvchi uchun shaxsi bilan chambarchas bog'liq bo'lgan majburiyatlar bo'yicha merosxo'rlar javob bermaydi. Lekin miras qoldiruvchi uchun shaxsi bilan chambarchas bog'liq bo'lmagan huquq majburiyatlari bo'yicha meros olgan merosxo'rlar o'zlarining ulushiga mutanosib ravishda saldar javobgar bo'ladi. Mana oddiy tushuntiradigan bo'lsak, masalan, aliment bu meros qoldiruvchi aliment to'lovchi shaxs bo'lishi mumkin. Aliment bo'yicha undan keyingi merosxo'rlar aliment to'lashni davom ettirish kerak emas, chunki faqat bu shaxs otalik majburiyati aliment to'lash majburiyati unga tegishli. Demak, masalan, bir shaxs tomonidan bank moliya muassasasidan katta miqdorda kredit olinadi. Yani baxtsiz tasodif tufayli mana masalan shu shaxs vafot etishi mumkin, to'g'rimi? Shu bank moliya muassasasiga shu kreditni kim qaytaradi? Shu meros egalari qaytaradimi yoki so'nadimi? Yo'q, merosxo'rlari bu shaxs bilan chambarchas bog'liq emas. Meros qoldiruvchi merosxo'rlar saldar javobgar bo'ladi. 3ta bo'lsa 3ta, 4ta bo'lsa 4tasi o'zlarining ulushiga mutanosib ravishda bu qarzni to'laydi. Biz miras masalalar haqida gapirayotganimizda faqatgina mana masalan oilaviy mirosga ko'proq to'xtalyapmiz. Lekin shunday bo'ladiki, mana masalan shu aynan bir korxona yoki bir tashkilotlar ham bir odamni merosi bo'lishi mumkin, to'g'rimi? Undan keyingi farzandlariga yoki boshqa birovlarga qolagan. U qanday taqsimlanadi? Kimamdir mana masalan qanaqayamdir bir katta korxonani agar masalan mulk egasi vafot etgandan keyin uni bir o'g'illariga, qizlariga boshqarish topshirilishi mumkin, to'g'rimi? Lekin uni uddasidan chiqib boshqaradiganlari bo'ladi yoki korxonani sotib olib, uni pulini olish holi deganlari bo'ladi, to'g'rimi? Qay tartibda belgilanadi? Endi qonunchilikda aynan shu korxonaga nisbatan varislik tushunchasi berilgan. Bunda o'sha korxona meros qoldiruvchisi vafot etgandan keyin qolgan merosxo'rlar kelishuviga ko'ra, agar kelishuv bo'lmasa bu natura holida taqsimlanmaydi. Faqatgina merosxo'rlar shu ulushi belgilanadi va umumiy birgalikdagi ulushi mulkka aylanadi. Bitta shaxsga emas, o'sha merosxo'rlar barchasiga. Uchtepa tumanidan Baydullayev va Sitora savol yo'llayaptilar. 2020-yil 20-oktabrda oilaviy janjal sabab kelinlik uyimdan chiqib ketdim. Undan so'ng fuqarolik sudiga kiritib qo'yish masalasida murojaat qildim, ammo erim buni rad etib, shahar sudigacha murojaat qildi. Oxiri uyimizni kreditini to'lamagandan so'ng davlat yosh oila qilib olingan uyimizni olib qo'ydi. Auksion orqali uyini qayni ukam sotib olibdi. 2ta farzandim bor. Qanday huquqlarim bor meni debdi. Kim javob beradi? Endi sud muhokamasidan o'tib, bu bo'yicha sudlarimiz tegishli qaror qabul qilgan bo'lsa, bularda hozir endi huquq o'sha oliy sudga murojaat qilishlari mumkin, agar sudlar tomonidan chiqarilgan qarordan norozi bo'lsalar. Yusobod tumanidan Qosimova Umida. Ota-onam yashagan uyni kennayim sotyapti. Uylarni nomlarida edi. Men uyida ro'yxatdan o'tganman, ammo 2 yil avval shu uy hisobidan uy oldim. Bu uydan, ya'ni ota-onam uyidan da'vo qilsam bo'ladimi yoki yo'qmi? O'zlari mana tanob turibdi, shu uy hisobidan o'z ulushimni oldim deb. Agar yo'q, men meros ulushini ham talab qilaman deydigan bo'lsalar, murojaat qilishlari mumkin. Meros ulushini berish to'g'risida. Endi qarang, er-xotinning mulki bo'linishda ko'pincha norozilik holatlariga duch kelamiz-da. Masalan, yigit tomon uy meni nomimda deydi. Oxir oqibat, masalan, shu yigit bilan shu qiz bilan oilasi buzilayotgan ayol uy joysiz qoladi. Yoki bu uyda boshqa merosxo'rlarning ham haqqi bor deyshadi, to'g'rimi? Bunday vaziyatlarda nima qilish kerak? Mana ko'proq oilaviy masalalarda opa, sizda ham shu masala ko'p bo'ladi. Bu bizda Mansur akamlarni benefitslariga aylanib ketyapti. Men qolgan ishtirokchilarimiz ham savollarga batafsil javob berishdi deyatdim. Juda ham og'ir qiyin masala. Bugun kunda shu kelinlarimizni nizodan keyin ota uyiga borishgandan keyin uy joy masalasi juda ham dolzarb bo'yapti. To'g'risini aytish kerak, chunki foydalanuvchi sifatida ularni doimiy ro'yxatga birinchidan mulk egasi qaynota qaynona bo'lganligi sababli doimiy ro'yxatdan o'tkazishmaydi. U o'sha xonadonga kelgandan keyin 2ta 3ta farzand bo'lgandan keyin ba'zi bir o'sha
oilaviy kelishmovchiliklar sababli ular o'z ota uyiga ketgandan keyin meros talab qilib kelishadi. Birinchi navbatda shu mahalla fuqarolar yig'iniga uyga kirgizib qo'yish bo'yicha kelishadi deb murojaat qilishadi. Biz imkon qadar ularni yarashtirishga harakat qiladi. Mahalla fuqarolar yig'inida shu komissiyada ko'rib chiqiladi. Olib kirib qo'yishga harakat qilinadi, lekin ming afsuski bugungi kunda shu qaynota yoki qaynona mulk egasi bo'lganligi sababli ular qonuniy ya'ni o'sha sudga berib, sud qaror chiqargandan keyin kirgizamiz deb kirgizishmaydi. Bu yerda ko'proq shu kelinlarni huquqi poymol bo'ladi. Poymol bo'ladi. Hozirgi o'sha aytgan savolingizga ham shu uyga kirgizib qo'yish masalasi juda ham dolzarb. Bundan tashqari yana shu hozir bugungi kundagi ikkinchi shariy nikohlar ularda ham xuddi shunaqa muammo bo'ladi. O'zining haq-huquqi yo'q, shu kirgizib qo'yiladi deb aytishadi. Biz imkon qadar shu konvoy, o'sha onaxonlar, keksalarni birga muhokama qilib, olib kirib qo'yishga, shu qaynota qaynonasi bilan gaplashib harakat qilamiz, lekin ular qonuniy talab qilishgandan keyin biz ham iloz mahalla fuqarolar yig'ini, shu raislari, lekin o'sha jamoatchilik asosida ishlaydigan xodimlarimiz ham qonun oldida uni olib kirib qo'yish olmayaptida. Faqat sud tartibida belgilanmadi bu narsa. Endi qarang, agar oilada hali tug'ilmagan merosxo'r bo'lsa, uni meros qanday taqsimlanadi? U kim tomonidan nazorat qilinadi? Tug'ilmagan merosxo'r bo'lsa, baribir ota-onasi bor. Ular voyaga yetmagan shaxslar yoki o'sha bo'lajak merosxo'rlarni vasiy homiysi hisoblanadi. Bular tomonidan boshqarib turiladi, taqsimlanadi. Endi qonun bo'yicha ikkinchi navbatda vorislik deganda nima tushuniladi? Endi birinchi navbatdagi vorislikka birinchi to'xtalib o'tadigan bo'lsak, bu o'sha meros qoldiruvchining ota-onasi, xotini va farzandlari birinchi navbatdagi vorislikka kiradi. Ikkinchi navbatdagi qonun bo'yicha vorislikka aka-uka, opa-singil bu ikkinchi navbatdagi varislar qatori kiradi. Qisqagina bitta savol bor, shunga qisqa bir ikki og'iz izoh berib ketsangiz. Fuqarolik kodeksining 1155-moddasida meros hisobidan to'lanishi lozim bo'lgan xarajatlar deyilgan. Bunga nima kiradi? Mana shu haqida bir qisqa izoh berib ketsangiz, chunki vaqtimiz ziq. Masalan, meros qoldiruvchini kasalligi tufayli unga qaragan odam dori-darmon, boshqa xarajatlar qilgan yoki uni dafn etish bilan bog'liq xarajatlarni qilgan. Bu mana shu xarajatlar meros hisobidan qondiriladi. Ya'ni ularni o'sha vafot etgan shaxsni merosxo'rlar meros qabul qilib olgandan keyin bu xarajatlarni o'sha xarajatlarni qilgan shaxsga qoplab berish lozim. Rahmat, hurmatli studiyamiz ishtirokchilari, bugun ko'rsatuvda bevosita faol ishtirok etganingiz uchun o'z minnatdorligimizni bildiramiz. Bugun ko'rsatuvimizning bugungi soni ham nihoyalab bormoqda. Agar mavzu yuzasidan fikr, mulohazalar bo'lsa, elektron manzilimizga yuborishingiz mumkin. Ko'rsatuvimizda navbatdagi soni 7 oktyabr kuni efirga uzatiladi. Unda Toshkent shahar Sergeli tumani sud raislari, prokuror, ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasi boshlig'i hamda Uchtepa tumani mahalla va oilani qo'llab-quvvatlash bo'limi mas'ullarini taklif etganmiz. Yana efir orqali ko'rishguncha xayr, sog' va salomat bo'ling.